Xo'sh, Vins kelyapsanmi? Ha, kelma ovchi. Qani, uydan bir оружия larni olib chiqaylik, bo'lmasa o'lib ketishimiz mumkin. O'qimiz ham, оружия miz ham juda ham kam. Да, to'g'ri aytasan. Merga nima bo'ldi ekan? Hozir o'zing yotib kelasan bemalol, lekin u ё-моё, bu yerda ham ko'pga o'xshaydi-ya maxluqlar. A, judayam tez kelishdi. Bittada qonni hidini biladi bu jinnilar. Да, gapirma, jin ursin, Vins. Okey. Hozir biza, так, mana bu yoqdan o'tamiz va, так, mana buni o'ldir, ahmoqonani. Okey, men o'ldirdim. Xo'sh, ichkaridan qurollarni olamiz. Oppa, hamma narsani yechib ketishibdi-yu, ha. Ha. O, jin ursin, shuncha qurol. Ovchi, shuncha qurol nima qilasan? Qora kunga saqlab qo'ygandim-da. Ha, bilinyapti. Nega yaxshi qilgan ekansan? Rahmat, rahmat. Okey, bo'lmasa menga hammasini berishing kerak. Nima? Bittasini bo'lsa ham o'zimga qoldirmayman. Хотя бы Scar. Yo'q, menga ber hammasini. Va, jin ursin. Okey. Hozir, ha, yo'q, hozircha maxluqlar yo'q. Tezroq bo'lmasang bo'lmaydi, Vins. Okey, ketaman. Так, mana bularni ham olamiz. Mana va mana. Okey, sekinlik bilan. Mana shunaqa. Buni ham va зажигалка. Bo'ldi. Oh, ha, Vins, juda ham aqllisan-da, jin ursin. Ha, nima bu maqtash? Endi aytaman-da, okey, men bo'lmasa ketdim bunkerga, sen esa xohlaganingcha bir balolarni qilib qaytarsan bunkerga. Okey, qaytaman albatta. Ha, judayam ajoyib. Bo'ldi, ё-моё. Jin ursin shuncha. Ё-моё, tepadan pastga tushib qolmasa bo'ldi deydi. Давайте biz Merning uyiga borib ko'ramiz. Voy, jin ursin. Undan oldin hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Venus va jin ursin orqadan Xo'jon. Ё-моё. Xo'sh, bo'lmasa biz hozir Merning uyiga boramiz va Mer uyida nima bo'layotganligini bilib olamiz, do'pollar. Okey. Ё-моё, jin ursin. Oy, jin ursin, shunchalik ko'p bo'ladi deb o'ylamagandim. Demak, faqat Mer tirik qolgan bo'lsa kerak. Ё-моё, jin ursin, oynasini yotibdi. Okey, давайте. Ay, jin ursin. Merni uyiga kiramiz. Jin ursin, o'sha hujum qilishyapti. Ё-моё, ё-моё, maxluqotlar, jin ursin. Ё-моё. Всё, да, jin ursin, shunchalik ham ko'p bo'ladimi bular? Ay, ё-моё, eshikni yopish kerak. Jin ursin. Men seni o'ldiraman. Ay, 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 yo'q, yo'q. Jin ursin, jin ursin, bu yoqdan ketish kerak. Ё-моё. Bitta deb tashladimi? Jin ursin, nima bo'ldi hozir? Ё-моё. Tushunmay qoldim, jin ursin. Voy, jin ursin. Ё-моё, yo'qollaring bu yerdan. Endi gapirmoqchi edi, o'ldirib tashladi. Jin ursin. O'zi poylab tur. A, стоп. Qiz bolami? Hoy. Nima? Стоп. To'xta, to'xta, jin ursin. To'xta, ё-моё, buncha tez yuguradi, ha? Qanaqa jonzotmi deyman-da, ha? Jin ursin, shunchalik ham tez yugurish mumkinmi, ha? To'xta senchi, sanga yomonligim tegmaydi. Sanga aniq aytyapman. Oy, ё-моё, ё-моё, jin ursin. Ё-моё, qattaman, jin ursin. Jin nima? Jin ursin, Mark. Ё-моё, Mark. Tirikmisan? Ё-моё, o'layotibdi. Ё-моё, o'tinchi, jin ursin. Nima bo'ldi sizlarga o'zi? Ovchi? Ё-моё. Qattamiz, jin ursin. Oh. Bu mening ishimga burnini suqqanlar uchun haqiqiy do'zaxdir. Sen ikking meni ko'z o'ngimda o'lasan. Ha, oxirgi so'zingni aytib bollaring. Jin ursin. Jin ursin. Bilasanmi, Vins? Men senga aytmoqchi bo'lgan bir gapim bor. Esingda bo'lsa, ismimni aytishni xohlamagan edim. Bugun vaqti keldi deb o'ylayman. Bilasanmi? Mening ismim Jon edi. Yo'q, yo'q. Yo'q. Yo'q, ovchi, jin ursin. Yo'q, qochish kerak. A, jin ursin. Jin ursin, devlar. Yo'q, qochish kerak, qochish kerak, jin ursin. Qanaqa portal bu? Sakrab.